Piyoda haj qilgan afzalmi yoki ulovdami? Men piyoda haj qilmoqchiman. Shu masalaga dinimizda nima deyiladi? Bismillahirrohmanirrohim. Mazhabboshimiz Imom Abu Hanifa rahimahulloh piyoda haj qilishni makruh deganlar. Chunki piyoda haj qilishda safar mashaqqati odamning xulqiga salbiy ta'sir ko'rsatib, kishi fe'lini tajang qilib qo'yadi. Majmaul Anhur kitobida ulovda haj qilish piyoda haj qilishdan afzaldir va fatvo ham shungadir deyiladi. Hozirgi kunda vatandoshlarimizning xavfsizligi va qulayligini hisobga olib, faqat uyushgan holda va havo yo'li orqali haj safari qilinadi. Har bir hojining xavfsizligi, sog'ligi va ibodatlarni to'liq bajarishi maxsus ishchi guruh diqqat-e'tiborida bo'ladi. Demak, yakka tartibda piyoda va avtomobillarda haj safari qilish maqsadga muvofiq emas. Chunki piyoda safar qilinganda bir nechta xorijiy davlatlar chegaralari kesib o'tiladi va yo'lning xavfsizligiga hech kim kafolat bera olmaydi. Hukumatimiz tomonidan barcha qulayliklar yaratilib turgan bir paytda jonimizni xavfga qo'yib piyoda haj qilaman deyish ma'qul emas. Vallohu a'lam. O'zbekiston musulmonlari idorasi fatvo hay'ati.